Bundan 31 yıl muqaddam mustaqil O'zbekiston bilan hamqadam bo'lib, respublikada O'zbekiston Xalq Demokratik Partiyasi tuzilgan. Tarixan shu davr ichida partiya o'z g'oyasi asosida xalq bilan birga bo'ldi. Yillar davomida partiyaning obro'-e'tibori, davlat va jamiyat hayotidagi o'rni tobora mustahkamlanib bordi. Aholining ijtimoiy himoyaga muhtoj va imkoniyati cheklanganlar bilan ishlash jarayonida ko'plab muammolar partiya tomonidan ijobiy hal qilindi. Tashkil topganiga 31 yil to'lishi munosabati bilan O'zbekiston Xalq Demokratik Partiyasi Qoraqalpog'iston Respublikasi Beruniy tumani kengashi deputatlari, partiya a'zolari muhtasham koshonada o'z saylovchilari bilan birgalikda bayram tadbirini nishonladi. Biz deputatlar aholining ijtimoiy himoyaga muhtoj qatlamini qo'llab-quvvatlash maqsadida o'z kuch-quvvatimizni safarbar etamiz. Bugungi bayram tadbiri bilan barcha ishtirokchilarni tabriklaymiz. O'zbekiston Xalq Demokratik Partiyasi Qoraqalpog'iston Respublikasi Kengashi raisi bayram tadbirini ochib berdi. Bir guruh partiya deputatlari va faollari ijtimoiy hayotdagi faolliklari uchun munosib taqdirlandi. Bundan tashqari yoshlar va tadbirkorlar partiyaga qabul qilindi. Shundan so'ng bayram tadbiriga tashrif buyurgan mehmonlar ham sovg'alar bilan munosib taqdirlandi, deya xabar beradi Beruniy tumani axborot xizmati rahbari.